Endi muhtaram azizlar, shular adab qatorida men hozirgi bo'layotgan holatlardan bitta zararli holatlardan bittasini aytmoqchi bo'lsam, u ham bo'lsa mana ko'pchiligimiz bilamiz, bu internet xuruji degan narsalar bor hozir. Internet xuruji degani, demak, kiber makoni ham deyiladi buni. Ya'ni aksariyatimiz hozir masalan o'sha qo'limizdagi telefonlarda internetga bog'lanamiz, yangiliklarni ko'ramiz, eshitamiz. Demak, shularni albatta shularni odoblariga rioya qilishligimiz azizlarimiz. Ma'ruzalarni eshitayotgan bo'lsak, qanday ma'ruzalarni eshityapmiz? Kim o'sha bizga ma'ruza qilib jo'natayotgan odamlar kim? Yaxshi odamlar bo'lsa, nurusiga aloqani ularning ma'ruzalarini eshitib, undan foydalanganimiz yaxshi. Lekin Alloh saqlasin, bu noto'g'ri yo'ldagi bizi aqidamizga, bizi yo'nalishimizga mutlaqo teskari bo'lgan insonlarni aqidalarini, o'sha ma'ruzalarini eshitib qoladigan bo'lsak, zarar ko'rib qolishimiz bor. Bu bir jihat. Ikkinchi yana bir jihati, o'sha bir fahshga daxldor bo'lgan o'sha ochiq-chochiq insonlarda o'sha shahvoniy hissiyotlariga salbiy ta'sir qiladigan, masalan, o'sha saytlarga kirib, ulardan shunaqangi masalan yo'nalishlarni olishlik. Bu ham zarar deb bilsak, hozirgi internet quruvchi deganimizda bu zararni ham bilsak bo'ladi. Yana bulardan endi shu ko'p yoshlarga o'sha hujum bo'layotgan bo'lib hamki bizi masalan yurtimizdagi aksar masalan yoshlarimiz ta'sirlanib qolayotgan holatlardan bu o'sha internet orqali turli xil o'yinlarga mubtalo bo'lib qolishlik. Buni bildik oldingi suhbatlarda ham aytganmiz azizlarimiz, shunga mubtalo bo'layotgan holatlarda ham ko'ryapmiz. Unga turli xil masalan yo'llari chiqyapti ekan, buni yoshlar o'zlaring bilasizlar nomlarini. Men nomlarini ham aytmayman. O'shandek nomlar bilan chiqib nima qilyapti? Odamlarni qimorga, dinimizda mutlaqo harom qilingan qimorga demak o'rgatayotgan holatlar bo'lyapti. Bo'lib hamki o'zi ishtirok etib qolavermasdan, balki boshqalarni ham atrofidagi odamlarni ham targ'ib qilyapti ekan. Ya'ni qimor dinimizda harom qilingan narsa bo'lsa-da, uni zamonaviy yo'l bilan uni qimorligini yashirgan holatda boshqa tomonga bu qimor emas, bundan masalan shariy tomondan bunday foydalansa bo'ladi degan odamlarni shu chalqitib, fikrini aynitib, demak, o'shanga o'zini domiga tortib kelayotgan holatlar ham bo'lyapti.